Aleyküm selam, hormeyler. Salam, aleyküm. Bakar da mı, hiç öyleyse. Rahmat. Bir de hem kavasımız gelin. Rahmat. Hücretlerini tayarladınız mı? Firuze apa, jamqarmaga rahmatlar ve qo'ng'iroqlar juda ham tinmayapti. Hamma joyda sizning loyihangiz shov-shuv bo'lib ketdi. Ishbilarmon ayolsiz-da, rahbarimiz sizdan xursand bo'lsalar kerak. Unaqa demanglar. Bu hammamiz ishimiz, jamoaviy ish bo'ldi, to'g'rimi? Juda kamtar ayolsiz-a, Firuze apa. Malika qani? Biz ham shu yerdamiz, o'rtoqjon. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Firuzaxon, va alaykum assalom. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Mana bugun mehnatlaringiz meva berdi. Siz ijtimoiy yordamga muhtoj ayollar uchun bugun katta xayriya tadbiri o'tkazdingiz. Bu bizning ishxonamizga katta status olib keldi. Shuni bilasizmi? Tabriklayman, tabriklayman. Rahmat. O'rtoqjon, tabriklayman. Xayriya tadbiring juda ham chiroyli o'tdi. Shon-shuhratlar ostida qolib ketding. Qo'ysang-chi, qanaqa shon-shuhrat? Rahmat. Kelgusi ishlaringda omad tilayman. Hammaga rahmat. Ochig'i kutmagandim. O'ylaymanki, biz istagan yutuqlarga erishdik. Albatta, albatta. Xo'sh, buni nishonlaymizmi? Ha? Albatta nishonlaymiz. Albatta. Bezovta qildim. Kechirasizlar. Keling. Firuza kim? Mana rahmatlar ham o'z oyog'i bilan kelishni boshladi. Firuza xon. Menman Firuza. Oilasi bor odamni boshini aylantirgani uyalmaysanmi, uyatsiz? Sizni tushunmadim. Menimcha siz adashtirdingiz shekilli. Yo'q, adashganim yo'q. O'zingni jinnilikka soma. Erimi boshini aylantirib yurganingni juda yaxshi bilaman. Voy, tushunmadim. Bu ayolni tanisanmi? Yo'q, albatta qattan taniyman. Firuzaxon. Iltimos, qizishmang. Bu qanaqadir anglashilmovchilik shekilli. Hozir o'zim hal qilaman. Menga qara. O'zingni go'llikka solmagin, xo'pmi? Erim bilan yurishingni juda ham yaxshi bilaman. Ha? Bu yerda endi rol o'ynamasanmi? Omman oldiga chiqib, xalq oldiga chiqib, mehr-oqibat haqida safsata qilasan, bu yoqqa kelib endi erimni qo'ylayotasanmi? Qoch! Bo'ldi qiling. O'zingizni bosib oling. Indamadi degani bu aybdorman degani emas. Nega jin? O'zingdan ketma. Bunaqa aqlli gaplaringni men bu xodimlaringga qilasan. Qoch! Menga emas. Ikkita bolam uvoliga qoldi bu. Qoching! Ikkita bolani uvoliga qolasan. Kechirasizlar. Sen bolani nimaligini bilarmiding? O'ynash bo'lishdan boshqasiga yaramaydi bu. O'zingizni bosing. Kechirasiz. Birovga tuhmat qilishga uyalmaysizmi? Bu ishingiz uchun jinoiy javobgarlikka tortilishingizni bilasizmi? Uni ustiga sizda dalil isbot yo'q. Nega endi? Bor. Nima? Erimi telefonida bu yo kishimi jo'natgan behayo videolari bor. Hammaga ko'rsatayman yo bitta o'zingiz ko'rasiz. Nima? Hozir o'rtoqjon video. Bo'ldi. Agar xohlasam, bu videolarni bugunni o'zida hamma yoqqa tarqatib yuboraman. Sharmandayni chiqaraman seni. Sinim, menga qarang, qizishmang. Siz o'zingiz bosib oling. Bilasizmi, bu juda nufuzli idora. Malikaxon, bularni men xonamga olib kirib tinchlantiring. Hech qayerga ketmayman. Yo'q, hech qayerga ketmayman. Men sizga alohida tushuntirib beraman. Men xonamga ketdim. Bu Qodir Umarovich ko'rinib turibdi-ku buni davlamachiligi. Yollanganligi ko'rinib turibdi. Davlamachi. Qarang, davlamachi. Qo'ying. Ehtiyot bo'ling. Qo'ying. Menga qarang. Malika xon. Salom bo'lsin. O'ylab gapir. Qarang, Firuzaxon. Firuzaxon, sen o'zingni bosib oling. Sen o'zingni bosib olasiz. O'zingni bosib olgandek mana xonamga olib kirasizlar. Ey xudo. Suv olib keling. Sardor. Bugun juda ham kutilmagan voqea bo'ldi. Ha. Bayram uchun sovg'a deng. Endi nima bo'lar ekan? Bilmadim. Lekin shundoq go'zal ayolning hayotida erkak yo'qligiga men ham ishongim kelmasdi. To'xting. Siz ana va ayol rost gapirdi demoqchimisiz?
Şamol bo'lmasa daraxtning uchi qimillamaydi, Saidaxon. Lekin Feruza opa tanomadilar-ku. Men eringiz bilan yurganman, uzr, boshqa qaytarilmaydi demaydi-ku. Eh, ishongim kelmaydi. Shundoqqina ayol o'z karyerasiga o'zi balta urdi. Rahbar qanday qaror qilarkin? Kutamiz. Albatta. Eh, juda ham yomon bo'ldi lekin. Feruzaxon. Shoshmang. Bahodir Umarovich, sizni juda yaxshi tushunib turibman, o'zingizni qiynamang. Meni boshqa bu ishxonada ko'rmaysiz. Siz noto'g'ri tushundingiz. Hozir. Alo. Ha, menman. Tushunmadim. Siz bu gapni qayerdan eshitdingiz? Yo'q. U ayol bitta ishlamaydi. Ertalab uni arizasiga imzo qo'yganman. Bu savollarni endi o'ziga berasiz. Feruzaxon. Feruza, nima qilyapsan? Tinchlikmi? Narsalarim yig'ishtiryapman. Nega narsalaringni yig'ishtirasan? Axir hammasi tuhmat-ku. Rahmat. Hech bo'lmasa, har holda sen buni tushunding. Men seni qanaqaligini juda yaxshi bilaman. O'rtoqjon. Lekin sendan xavotirdaman. Bilasanmi, ana ayol bilan gaplashdim. Juda ham xavfli ayolga o'xshaydi. Qo'lida qandaydir soxta dalillari bor. O'zing o'ylab ko'r. Men kimnidir erini tortib olmoqchi emasman. Buni yaxshi bilasan, to'g'rimi? Bilaman. Demak, ishim kimgadir kerak. Kimdir ko'z tikkan ishimga. Yoki bo'lmasam qilayotgan xayriyalarimiz kimnidir tinchini buzgan. Eh. Men bu yerda qolsam, muammo hal bo'lmaydi. Yaxshisi ketganim ma'qul. Hammasi ortda qolsin, o'rtoqjon. Biroz e'tibordan chetda yurganing ma'qulmikin deb o'ylayman. To'g'ri aytasan. Yaxshiyam sen borsan. O'zingni ehtiyot qil. Ketdik. Yur, seni o'zim kuzatib qo'yaman. O'rtoqjon, xabarlashib turaylik, xo'pmi? Senga juda ham o'rganib qolganman. Yo'q bo'lib qolmagin. Mayli, sen ham o'zingni ehtiyot qilgin. Voy. Faqat shu emas. Endi shu yetmay turgan edi, o'rtoqjon. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi. O'zingni qo'lga olgan, xo'pmi, Feruza? Seni rasmlaringni qo'yib, maqola chiqarishibdi. Nima? Maqola? Ha. Şeçi. Oy. O'zining ijtimoiy xayriya loyihalari bilan mashhur bo'lgan Ko'ngil uyi jamg'armasi rahbarining o'rinbosari Feruza Malikova oilali erkak bilan ishqiy munosabatda bo'lgan, bugun uning ishxonasiga erkakning turmush o'rtog'i kelib janjal ko'targan. Ey xudo. O'rtoqjon, Feruza. Nasi bu? Feruza. Menga qara, senchi, shu ayolni sudga bergin, xo'pmi? Voy, lekin nima lekin? Axir sen ayol kishisan. Shoshuvlar yanada avj olsa, keyinchi o'zingga jabr bo'lmasin deyman-da. Onam. Malika. Onam eshitsa bu gapni ko'tara olmaydi. Men onam ogohlantirishim kerak. Narsalarim senda qolsin, maylimi? Keyin kelib olib ketaman. Xo'p. Onam yuraklari yomon. Xo'p. O'zingni ehtiyot qilgin, Feruza. Sekin shoshma.
Ojon. O'zim sizga hammasini tushuntirib bermoqchi edim. Lekin chaqqon qo'shnilaringiz mendan oldin aytib ulgurishibdi. Qilar ishi sen qilib, qo'shnilar aybdora. Ojon. Siz ham meni ayblayapsizmi? Ha? O'z qizingizga ham ishonmaysizmi? O'zingni oqlamagin qizim. İnternetten hammasini ro'y-rost o'qib berishdi. Axir internetga ham yolg'onni yozishmasa kerak, a? Axir aniq yozib qo'yibdi-ku. Shu yoshimda shuncha tashvishga qizim. Ojon. Qiz tug'magan ekanman. Azob tuqqan ekanman, azob. Ojon, nega tushunmayapsiz? Bularni hammasini to'xmatyapman sizga. Ojon, menga tuzoq qo'yishdi deyapman, tushunyapsizmi? Nega siz ham meni ayblayapsiz? Yaxshi ham keneyim yo'q edi. Buni oldidachi yer yorilsa yerga kirib ketsam dedim. Ukang ham xorijda. Agar bo'lganda. Endi bor qiz. Oting hali zamon ishdan qaytadigan paytlar bo'lib qolyapti. Kip qolsalar tabiiyni xira qilishlari mumkin. Ko'zlariga ko'rinmagin. Qo'shlarni oldida yana sharmanda bo'lib o'tirmaylik. Oyjon. Shunaqa sinovli paytimda yonimda bo'lish o'rniga siz ham meni haydayapsizmi? A? Oyjon. Sizga ishonib keldim. Seni o'ylayapman qizim. Shu yoshimda o'lib qolmasdan shunda yurganimga ham shukr qil. O'zi boshidan meni azobga qo'yyapsan. Oilang buzildi. Ering rashk qilib ular bo'lmasga rashk qilaverdi, qilaverdi. O'shanga ozgina sabr qilganingda oilang buzilmasdi. O'zing ajrashib ketmasding. Ojon, o'zingiz ko'rdingiz-ku, qanaqa ahvolda yurganimni. Turmushim qanaqa bo'lganini o'zingiz mendan ham yaxshi bilasiz-ku. Kechalari qon yig'lab chiqdim. Ichib olib o'laksaday urib kaltaklab. Hatto tug'ilmagan norasida go'dagimni ham barbod qildi. Endi nima qilishim kerak edi ayting. Shunda ham tavba qilmabsan qizim. A turmushga chiqmoqchi ekansan. O'zingni tengingni topib chiqsang bo'lardi-ku. Ana sovchilar kelyapti tinmasdan. Hali ham bo'lsa o'ylab ko'r. Oyjon, sizdan shu gaplarni kutmagandim. Men ham sendan shuni kutmagandim. Ha mayli. Uyingga bor. Hamma narsa bosilib, qo'ni qo'shnilar ham tinchib bo'lgandan keyin, ana o'shandan keyin men seni o'zim chaqiraman. Iltimos. Jon qizim, uyingga bor. Iltimos. Mayli. Yaxshi o'tiring. Ashur ishida qizim. Bular sizga. Voy. Mana bularni ham olganman sizga. Oling, oyijon. Voy. Ashulaga shuncha pul sarf qilib
Oyuncağın, bundan kopu gerziyiz. Koyanlar giyem, o gendim. Şunca şaşıp kesemem, işke kedi kalışıptı. Oy kızım, şunca pullu harajat kılıp zararılmadı. Oyuncağın, ona kadar mı? Akhir, hayriye layıkam işke düştü. Bu degeni, cüda katta yutuk degeni. Akhir, sizler beni bari yokum sizler. Daim sağ olayım, baktım ki. Bereket top kızım, bereket top. Ay yaxshiyam sen bor ekansan. Qiz farzandchi uzoq bo'lsa ham qalbi yaqin bo'lar ekan. Oy, mana sen xabar olib turibsan. Aytgandek ukang hamchi uzoqda bo'lsa ham o'g'il bo'ladi. Baribir 3-4 kunda bir qo'ng'iroq qilib qo'yadi. U ish bilan ovora. Faqat ish bo'lsin deydi-da. Mayli. Mayli, baxtimgacha omon bo'linglar. Ilohim, siz ham sog' bo'ling oyijon. Ilohim qizim. Size duhalarız miyge cüdayam gerek. Baktın ya, bütün bozum bola. İlahım. Dualar deysen. Oy, menden dua alış çünkü. Her daim yanım gekettirken. Bu oldu, her konu gelemen. Bulanı kim görmüşsünüz mü indi? Ay kızım, ben ki, ken ki yarmad, çay içirik çayımad soğup kaldı. Eh, ay canım ha. Al kızım. Rahmet. Dedeliğe qo'ng'iroq qilaymi? İşlerini tez yig'ishtirib, yugurib kelardilar. Qo'ying, mayli, bezovta qilmang oyijon. Voy, seni ko'rardilar-da. Men ham birovga kelgandim, ishga ketishim kerak. Sizni ko'ray dedim. Ko'rdim. Ay, baraka top qizim. Ko'rinishidan aqlli, tarbiyali odamga o'xshardi. Baribir odam molasi ichida bo'lar ekanda, Xudodan topsin. Ertiramay ket. Oilali odamga ham yopishasanmi? Shunaqa ayollar ko'payib ketdi o'zi. Ularnichi elga sharmanda qilish kerak, ha? Ha. Erkaklarimiz ham bunday ayollarning tuzog'iga osongina ilinadi-da. Xudo jazoingni bersin sendakalarni. Alo. Ha, menman. Kim bu? İltimos, avval o'zingizni tanishtiring. Hech qanday izoh bera olmayman. Bu tuhmat. Tushunyapsizmi? Menga tuhmat qilishdi. Tamam, bo'ldi. Yo, siz nega gapni tushunmayapsiz? Nima deyishimni xohlayapsiz hozir? Ha? Men sizga tuhmat qildi deyapman-ku. Xo'p, mendan qanaqa javob kutyapsiz? Ha, yurganman. Siz o'ylagan ishlarni qilganman deyishimni xohlayapsizmi? Kimidir tashvishi ustida like bosib Prasmotr yig'ib xabar tarqatasizlar. Menga qarang. Meni chaynaguncha o'zingizni tashvishingizni biling. Maylimi? Ey xudo. Qachongacha davom etadi? Kimga bunaqa yomonlik qildim? Axir unaqa ish qilmadim-ku.
Hazır. Kim? Ben. Firuze, ortağcan. Yaxşı mısın? Rahmat. Kekir. Keldim. Yaxşı mısın? Senden bir haber olaydık keldim de. Qalaysan. Tuzu musan? Rahmat. Bir hol sorab kelaychi dedim de. Yaxşı mısın da qanaqa kir? Yo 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 yo, hiç ham kirishga vaqtim yok ortağcan. Xafa bo'lmagin, iltimos kirishga umuman vaqtim yok. Birovga keldim. Pastda mashina kutib turibdi. Mana bu senga. Qani. Voy, qo'yurmaysanmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Oyingla tuzumla borib ko'rib keldingmi? Ha, yaxshilar. Yaxshi. Rahmat. Yaxshi. Tinch bo'lsang bo'ldi, ortoqjon. Haligi Firuz, bir yangiligim bor edi, xush xabar. Aytsammikin, aytmasammikin? Ayta qol, nima gap? Kecha o'rinbosar masalasi bo'yicha ish ko'tarilgandi. Ular meni tanlashdi. Voy, yaxshi bo'pti-ku. Tabriklayman. Xafa emasmisan? Voy, nega unaqa deysan? Bugundan boshlab seni o'rningda ish boshlayapman. Xayrli bo'lsin, xursandman. Rahmat, o'rtoqjon. Xafa bo'lasanmi deb rosa xijolat bo'lgandim. Voy, nega unaqa deysan? Hech ham xafa emasman. Men bo'lganda ham seni o'rning yaxshi ishlab turgan eding. Oxiri niyatingga yetibsan-da. Bu nima deganing, tushunmadim. Axir, orzuing edi, karyera qilishing kerak edi. To'g'rimi? To'g'ri-ku-ya. Lekin yaqin o'rtog'im ishlab turgan lavozimda ishlash bir xijolatli bo'lar ekan-da. Endi bu ish. O'rganasan ishni. Shaxsiy hayoting ishingga, karyerangga hech qachon xalaqit bermaslik kerak. Hatto eng yaqin do'sting bo'lsa ham. Ish birinchi o'rinda. Sen shunday deb o'ylaysanmi? Bilmadim. Lekin baribir do'stlik, mehr-oqibat bo'lish kerak-ku. İş iş bilan. Hamma aylan nima bo'lganda ham yaxshilikka bo'lsin. Ha. Hayvoy aytmoqchi, men shoshib turgan edim. Bora qolay-a, o'rtoqjon. Yanagi safar kelganimda mazza qilib gaplashib o'tiramiz, xo'pmi? Yana keyin, xo'p, kutaman. Xudo xolasi aytgancha. Ishga kirdingmi, yo'qmi? Yo'q, hali. Ishga kirgan, xo'p. Sal chalg'aysan. Maylimi? Xo'p, o'zingni ehtiyot qil. Omad. Rahmat. Seni yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi yetib ol. Ko'rishguncha. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, marhamat, xush kelibsiz. Dilfuza Mutalovnani oldiga kelgandim. Nima masala bo'yicha? Ish so'rab kelgandim. Hujjatlaringiz ham bormi? Ha, bor. Mana. Marhamat, o'tirib oling. Xo'p. Avval qayerdadir ishlaganmisiz? Hujjatlarda hammasi yozilgan. Juda tanish ko'rinyapsiz. Ko'ngil uyi jamg'armasida ishlaganman. Oho. Sizni ishga olsak, bizni tashkilot ham juda ham mashhur bo'lib ketar ekanda. Dilfuza Mutalovna bilan uchrashmoqchiman. Qabuliga yozilganmisiz? Men aytsangiz, qabullariga kirgizadilar. Bizda qonun hammaga barobar. Undan keyin meni erimni ham yo'ldan ursangizchi? Singlim, haddingizdan oshmang. Har holda rasmiy xodimasiz. To'g'ri-ku, lekin har holda ayol kishimiz. Biz ayollar ishni ham, oilani ham barobar ko'ramiz. Siz ham shunday o'ylasangiz kerak. Sizni kimdir ishga olishiga ishonmayman. Yaxshisi turmushga chiqing. Assalomu alaykum, Dilfuza Mutalovna. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Go'zal, bizni yolg'iz qoldiring. Xo'p, bo'ladi.
Ama. O vazini uçur. Başka amma değil mi? Bu yerden ama kıyabıyorsun. Ama ben haliki iş sorup... Kaysi yüz bile iş sorup geldin. Yine beni iş konumge. O zihni oylamasayam. Beni oylasan yakışı bulardı. Ama... Nima? Obro'yimni bir pul qilmoqchimisan? Ha? Bu yerni rahbarlardan biri bo'lsam. Ammo. Ha? Ular deyapsiz, ish qilib falonchini jiyanima deb qo'ymadingmi? Ammo. O'zingiz katta qilgan qizga ham ishonmayapsizmi? Ha? Qizchaliging qoptimi? Eri yok, başı açık, üyü bor, işi bor, ha? Komatı güzel, özüge han, özüge büyük. Kemiye, fakat eri gerek. Şuna kama, hı? Ama... Ben yıkırı, mışmışlar kaçan tarqaladı? Keyin, özüge layık bırar, iş kıdırıp toparsan. Çünkü mi? Başka bir yerde seni görmeyin. Çünkü mi? Şunaqa ayollar ko'payib ketdi de o'zi. Ularnichi? Elge şarmanda kılış gerek, ha? Eri yok, boş açık, uyu bar, işi bar, komatı bar. Özüge hon, özüge bek ayolge, kemi fakat eredi. Sena, cüde yakış, çündüm. Lekin, kadam basışta, hata kılıpsan. Yaxshimisiz? Siz. İltimos ichkariga kiring. Gapim bor edi sizda. Baxtsiz inson boshqalarda ham baxtini ko'ra olmas ekan. Oilamdan baxt topa olmadim. Erimni menda ko'ngli yo'q. Farzandlarimiz uchun chidab yashardik. Hozir esa puldan qiynalyapmiz. Ham uzoq qarindoshim, ham shuncha yillik sirdoshim. Malikaga butun dardlarimni aytib yurardim. Kunlarning birida u menga pullik ish taklif qilib qoldi. O'zingiz bilgan o'sha qabih ishni. Ham pul taklif qilaman dedi. Menga pul juda ham kerak edi. Ham necha yillik do'stligimizni minnat qildi. Ilojim yo'q edi boshqa. Oxiri rozi bo'ldim. Siz meni yomon ko'rdingiz-a? Qaydam. Balki qarg'agandirsiz ham. Lekin meni malika majburlagan edi. Buni siz bilmasdingiz. Bilardim. Ikkingiz til biriktirganingizni bilardim. O'sha kuni hujjatlarimni olgani ishxonaga qaytib bordim. Bexosdan
ikkalalaringni suhbatlaringni eshitib qoldim. Ahmoq. Nimaga ishxonaga keldin? Ah, birov ko'rib qolsa nima bo'ladi? Menga bunaqa muomala qilma. Birinchidan. Ikkinchidan menga pul kerak. Bu gunoh. Berardim shu pulni kutib tursang. Ey, menga qara. Aytganingni qildimmi? Qildim. Ana u bechora qiz sharmanda bo'lib chiqib ketdi xonasidan. Ishdan bo'shadi. Seni aytgan hamma tuhmatlaringni qildim. Endi meni pulimni ber. Beraman o'sha pulingni. Menga qara. Orqa eshikdan chiqib ketgan. Biroq ko'rmasin. Tushundingmi? Biroq ko'rmasin, sharmanda bo'lamiz. Hovlidan chiqsang, yon tomonda kafe bor. O'sha kafeda meni kutib turasan, eshitdingmi? Biroq ko'rib qolmasin. Ko'p kuttirma. Pulni ham olib chiq. Ahmoq. Bilib turib ham indamadingizmi? Sharmanda bo'lish nima ekanligini his qilib ko'rdim. Ochig'i sizlarga ko'proq rahmim keldi. Bizga ham. Ha. Ochig'i Malika sizni shunaqa ko'p yomonlardi, sizni yomon inson deb o'ylardim. Bu darajada oliy janobligingizni bilganimda o'lsam ham uni shartlariga qo'lmagan bo'lardim. Nech pul bersa ham. Singlim. Inson xoh yomon bo'lsin, yaxshi bo'lsin, unga tuhmat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Nima bo'lganda ham men ayblarimga iqrorman. Sizni tuhmat qilib xiyonatda aybladim. Siz indamadingiz. Lekin qayerdandir erim bundan xabar topdi. Bilmadim, balki bu ham malikaning ishidir. Hozir esa rostdan ham menga xiyonat qilyapti. Tushunyapsizmi, bu qanaqa azob? Bilaman. Nima? Qayerdan bilasiz? Turmush o'rtog'ingiz menga ko'p bor qo'ng'iroq qildi. Boshida gaplashishga rozi bo'lmadim, lekin ular yo'limni to'sdi. Alo? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Firuza sizmi? Ha, menman, kim bu? Firzaxon, meni tanimaysiz. Mening ismim Davron. Sizda gapim bor edi, Firzaxon. Ko'rsak bo'ladimi? Uzr, hozir gaplashadigan ahvolda emasman. Firuza, ko'rishmasak bo'lmaydi. Zarur gapim bor edi sizda. Kechirasiz. Alo, Firuza. Alo. Firuza. Firuzaxon. Shoshmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga meni ta'qib qilyapsiz? Yo'q, siz noto'g'ri tushundingiz. Mening ismim Davron. Baxtga qarshi ishxonangizda janjal ko'targan ayolning turmush o'rtog'imi? Demak, men sizni boshingizni aylantirgan ekanman-da? Ayolimni qilgan qiliqlaridan sizdan kechirim so'rayman. Bilaman, butun hayotingiz alg'ov-dalg'ov bo'lib ketganidan xabarim bor. Endi uzr so'raganingiz bilan nima o'zgaradi, ayting? A? Firuza. Biror nimani o'zgartira olasizmi? Yo'q, albatta. Uni sudga bering. O'zingiz oqlang. Men unda ko'nglim yo'q. Deyarli birga yashamayapmiz. To'g'ri. Oilamga xiyonat qilganim rost. Bunda Layloning o'zi sababchi. Meni ko'nglim boshqa ayolda, Firuza. Kechirasiz. Agar sizni ko'zingiz qiyotgan bo'lsa, meni ko'zim qiymaydi. Chunki ikkita bolangiz bor ekan.
xotiningiz aytgandek, to'g'ri farzandsizman. Lekin farzand qadrini farzandlari bor ayollardan ko'ra yaxshiroq tushunaman. Farzandim bo'lmasa ham. Bugun voqealardan afsusdam. Siz meni to'g'ri tushuning. Menda ayb yo'q. İltimas, bo'ldi qiling. Firuza, shoshmang. Ketmang. Firuza, shoshmang. Men axir chetro turing, iltimos sizdan. Firuza. Firuza, shoshmang. Firuza. Firuza, shoshmang. Kechiring meni. Kechiring, Firuzaxon, iltimos qilaman sizdan. Bolalarimning haqqi hurmati. Qilgan ishlarimdan afsusdaman, men unaqa odam emasdim, bilmadim nima jin urdi meni. Kechiring, iltimos. Bugunoq men internetga maqola yozib sizni oqlab chiqaman. Aybimni oqlayman. Faqat siz kechiring. Singlim, endi men uchun buni ahamiyati yo'q. Siz tufayli men juda ko'p haqiqatlarni bilib oldim. Siz qilgan shantaj men emas. Aslida ko'zlaringni fosh qildi. To'g'ri, men sinaldim. Lekin meni sindira olmadinglar. Men hech kimdan xafa emasman. Sizdan ham, Malikadan ham, boshqalardan ham. Sizga bir maslahat beraymi? Turmush o'rtog'ingiz juda ham yaxshi inson ekan. Ko'ngli ochiq. Sizni qo'llab-quvvatlaydigan inson ekan. Balki hayotingizni tiklashga harakat qilarsiz. İkkita farzandingiz bor ekan. Belki hali ham kechmasdir. Sizga baxt tilayman. Yana bir marta kechiring, dilingizni og'ritganim uchun. Bir marta adashdim. Kechiring. Sizni juda ham yaxshi ko'rdim. Sizdagi insonlar jamiyatda ko'paysa, jamiyatimiz qanday yaxshi bo'lardi, Firuzaxon. Sizdagi olijanob insonlarni borligiga rahmat. Faqat meni kechiring, ko'p dilingizni og'ritdim. Faqat iltimos, mendan xafa bo'lmang. Hammasi o'tib ketdi. Bo'ldi. Saida, Firuzupa haqida maqola chiqdi. Yo'g'i, qanaqa? Bu anu janjal qilgan ayol-ku? Izohida yozilishicha, Ko'ngil uyi jamg'armasi rahbarining sobiq o'rinbosari Feruza Malikova shantaj qurboni bo'lgan. Unga qo'yilgan barcha ayblovlar hamkasbi Malika Nodirova tomonidan uyushtirilgan ekan. Bunga nima deysiz? Yo'g'i. Ha. Yana nima g'ibat? A? İşxonaga ishlagani kelasizlarmi yo o'ynaganimi? Tushunmadim. Sizlarni xonangizni ajratib qo'yaman. Xo'p, biz-ku alohida xonada ishlarmiz. Lekin siz bu jamg'armada ishlay olarmikansiz? Bu nima? Menga tahdidmi? Tahdid, shantajga siz ustaroqsiz. Sardor. Nima rosti? Sizga ishonib, birovning nomini qora qildik. Tushunmadim. Nima haqida gapiryapsizlar? Ha? Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Internet tarmog'ida maqola tarqalibdi. Ko'rmadingizmi? Yana qanaqa maqola, a? Yana qanaqa maqola? Qani, telefonim. Marhamat, qarang. Nima bu? Ha? Nima bu? Malika Nodirova tomonidan uyushtirilgan ekan. Nima endi sizlar menga tuhmat qilyapsizlarmi? Yolg'on, hammasi yolg'on. Bular hammasi til biriktirib, meni ustimdan yolg'on ag'daryapsizlar, a? Ha, oldin Firuza payla birovni oilasini buzdi, a?
Endi kelib dugonasiga bo'xton qilyaptimi? A? Shunaqa ham uyatsiz qiz bo'ladimi? Feruza opa ham sizni dugonangiz edi. Siz uyalmadingiz-ku shu ishlarni qilgani. Sendan hech kim gap so'ragani yo'q. Tushundingmi? Men hali ishlarimni hal qilib olay. Senlarni qadamingni quritaman bu yerdan. Agar siz bu yerda ishlasangiz, biz o'zimiz ketamiz. To'ppa to'g'ri, Sardor. Ha. Firuz opa-la. Ja, tillaringizni buroqib qo'ygan ekanmi, ha? Hali shoshmay turlaring. Ko'zlaringizni ko'rsataman. Bopladiga, Sardor. Gapirmay. Kızım, bilaman bizden xafasan. Shunga telefoningga javob ham bermayapsan. A? Kechir meni. Soddalik qildim. Qizjonim, kechga yaqinchi hammamiz uyinga bormoqchimiz. Massa qilib gaplashib o'tirib kelamiz. Feruzaxon, sizga bog'lanib tusholmadim. Bizni kechiring. Malika bu ishdan bo'shatildi. İşlamoqchi bo'lsangiz, eshigimiz siz uchun doim ochiq. Feruza Aliyevna, bizga yuborgan rezyumingiz bilan tanishib chiqdik. Bizga ma'qul. Ertadan ishga chiqishingiz mumkin. Nufuzli xalqaro tashkilotda sizni xush ko'rdik.